Assalomu alaykum, mani kuzatuvchilar. Bugun rejalashtirganimiz bo'yicha ESHRE 2026 da o'rganib kelgan yangiliklar bilan sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Jonli efirimiz xudo xolasa uzog'i bilan 20 minut, balkim yarim soat davom etishi mumkin. Inshaalloh hammamiz uchun manfaatli bo'lsin. Qiziqqan, qidirayotgan savollaringizga inshaalloh javob topishga sababchi bo'lsin. 2026-yili London shahrida ESHRE kongressi bo'lib o'tdi va bu kongressda bir qancha mavzularni yana ham chuqurroq o'rganishga o'rganilganligi va maqolalar chiqqanligini ko'rib chiqdik. Bulardan bittasi bu erkak faktori bilan bog'liq bo'lgan muammolarda, ya'ni erkak kishida yoshi kattalashgan sari urug' sifatida DNK fragmentatsiyasini kuchayishi haqida ko'proq urg'u berildi. Asosan biza ayol kishini yoshi bilan bog'liq tuxumdoni sifatida o'zgarishlar bo'lishini ko'p aytganmiz. Yoshi kattalashgan sari tuxumdon sifatlari, tuxum sifati pasayishini haqida ko'p gapiramiz. Lekin erkaklar haqida biza juda oz to'xtalib o'tganmiz. Aynan bu kongressda erkak faktoriga bog'liq erkaklarni 40 yoshdan keyin aynan DNK fragmentatsiyasi oshib ketganligi hisobidan embrionlarni sifati pasayganligini kuzatishgan. Katta ilmiy ish qilingan. U yerda 4 ta gruppaga bo'lingan. Birinchi gruppasi yoshi katta bo'lgan erkak kishi bilan yoshi kichik bo'lgan, ya'ni 35 yoshdan kichik bo'lgan ayoldagi urug'lanish holatini har ikkalasining yoshi katta bo'lgan holatida yoki o'sha teskari bo'lgan holatlarida 4 ta guruhga ayirib ilmiy ish qilinganda aynan erkak kishini yoshi katta bo'lgan holda DNK fragmentatsiyasi kuchayganligi hisobidan yaxshi embrionlar hosil bo'lmaganligi aniqlangan. Ya'ni aytmoqchi bo'lganim, faqatgina juftlikda ayol kishiga emas, bir vaqt o'zida ikkalasiga urg'u berib davolash paytida har ikkalasiga kerakli bo'lgan foydali vitaminlari, defitsitlarini albatta to'ldirish kerakligini va kasb bilan bog'liq bo'lgan muammolar bo'lsa, albatta ularni bartaraf qilishga diqqatimizni qaratishimiz kerakligini to'xtalib o'tishdi. Hozirgi kunda turmushga chiqqan juftliklarda 6 tadan bittasi bepishlik bilan aziyat chekayotganligi aniqlangan. Ya'ni borgan sari bu holat kuchayib boryapti. DNK fragmentatsiya o'zi nima degani? Fragmentatsiya degan so'zi bu qaysidir qismchasini yo'q bo'lib qolishi. Masalan, misol qilib men bu tushuntiradigan bo'lsak, bu yerda hozir bu so'z baribir ingliz tilidan olingan so'z bo'lib, urug'ni oladigan bo'lsak, urug'ning ichida informatsiyani tashuvchi DNKsi bor. Va mana shu DNKda ba'zi joylarida uzilish, ya'ni fragment mana shu qismida uzilishlar paydo bo'lishi natijasida keyinchalik bu urug'lantirgan tuxum hujayrada mana shu yerda informatsiyani uzilib qolganligi natijasida embrionni davomiyligi, ya'ni oxirgacha homilani rivojlanib sog'lom farzand tug'ilishiga to'sqinlik qilishi mumkin. Shu informatsiyalarni, ya'ni ma'lumotlarni tushib qolishi natijasida mana bu fragment qismlarini yo'qolib qolishi natijasida shu narsa yuzaga keladi. Endi normada o'zi 15% gacha DNK fragmentatsiya uchrashi mumkin va bu holatda asosan tuxum hujayra mezbonlik vazifasini bajarganligi uchun, ya'ni tuxum hujayrani ichiga kirgan patologiyasi bor bo'lgan DNK fragmentatsiyasi bor bo'lgan urug' kirgandan keyin tabiatan, ya'ni Alloh yaratilishi tarafidan tuxum hujayra buni reparatsiya, ya'ni tiklash qobiliyatiga ega. Mana shu narsani men o'qiganimda, ya'ni tuxum hujayra nosog'lom bo'lgan urug'ni maksimal darajada qo'lidan kelganicha o'zini o'sha ichki energiyasi bilan o'zini qanchalik tuxum hujayra sifatli bo'lsa, mana shu DNK fragmentatsiyani tuzatish qobiliyatiga egaligi aniqlangan. Buni men ko'pincha o'sha bilasizlar, Nur surasida er-xotin bir-biriga nima deydi, libos bo'lsin degan oyatga o'xshataman. Ya'ni haqiqatdan bir-birini to'ldirish mana shu yerda ham bor. Bu yerda albattaki biz
o'shaning uchun ham tuxum hujayrani sifati yaxshi bo'lsa, maksimal darajada bu urug'dagi bo'lgan muammolarni qamrab olib, uni davolashga qobiliyati bor deb ayta olamiz. Yana yengilliklardan bittasi bu aynan eko jarayonida urug' tanlashda sun'iy intellektdan foydalanish va bu natijasida sun'iy intellektdan foydalangandan keyin olingan urug'dan hosil bo'lgan embrionlarda sifatini yaxshilanganligini va tug'ruqgacha oxirigacha homilani olib borish imkoniyati oshganligini ham isbotlagan bir maqolani ham eshitdik. Ya'ni bu urug' bilan bog'liq. Ya'ni 40 yoshdan keyin erkak kishilarda ham DNK fragmentatsiya kuchayishi va buni natijasida embrionlarning sifati pasayishini bildik va bu holatni oldini olishimiz uchun maksimal darajada sun'iy intellektdan foydalangan holda eng sog'lomini tanlab olishga harakat qilinyapti. Eng sog'lomini tanlab olishda bu yerda o'ziga yarasha kriteriylari bor. Ya'ni morfologik tuzilishi jihatidan eng zo'rini tanlab olishga harakat qilinyapti. Ikkinchi qiziqarli mavzulardan bittasi bu polikistoz bemorlarimizda taktikani va tezroq homilador bo'lish uchun hamma, masalan, polikistoz bemorlarda asosan biz aytamiz, siz turmush tarzingizni yaxshilasangiz tezroq homilador bo'lasiz deymiz. Mana shu turmush tarzini yaxshilash jarayonida medikamentoz dori vositalar bilan qanday yordam berishimiz mumkin deganda, protokol ichiga oldinlari metformin dorisi bo'lsa, hozirgi kunda inyektsion turida, ya'ni bemorlarimizda ortiqcha vazn hisobiga insulin rezistentность yuzaga kelganidan mana shu ortiqcha vazn bilan kurashishda inyektsion turlaridan foydalanib homilador bo'lishga yordam berish bo'yicha ilmiy ishlar qilingan. 2025-yili aynan bu preparat bo'yicha, ya'ni inyektsion ozdiruvchi preparatlar bo'yicha 3 ta maqola chiqqan edi. Hozirgi kunda 17 ta maqola ustida ishlangan va buni natijasida aniqlanganki, metformin bilan aynan inyektsion turdagi ozdiruvchi preparatlarni qo'llaganimizda ko'proq va tezroq natijaga erishilganligi va tuxum hujayrani sifatini yaxshilanganligini aniqlashgan. Aynan insulinga bo'lgan sezuvchalik pasayganda bu faqatgina butun vujudda emas, tuxumdonda ham modda almashuvi va tuxum hujayrani oziqlanish darajasida buzilganligi natijasida polikistoz bemorlarimizda asosan tuxum hujayra ko'p bo'lishiga qaramasdan sifatsiz yetilganligi, sifatsiz embrionlar hosil bo'lganligini ko'p ko'rganmiz. Bu holatda aynan inyektsion turidan foydalanish tavsiya qilinyapti. Faqat o'ziga yarasha hamma narsani plus va minus tarafi bo'lgandek, masalan, metforminda hozirgi kunda hattoki homilador bo'lgandan keyin ham agar insulinlari baland bo'lsa, insulin rezistentность davom etayotgan bo'lsa, homilani oxirigacha olib bora olish imkoniyatini oshirish uchun metforminni davom ettirish tavsiya qilinadi. Ya'ni to'xtatilmaydi homilador bo'lgan zahoti. Ko'pincha polikistoz bemorlarimiz homilador bo'lgandan keyin kichik muddatda to'xtab qolish holatlari kuzatiladi. Aynan buning sababi tuxum hujayrani sifatsizligiga taqalganligi uchun bunday holatlarda biz metformin preparatini tavsiya qilamiz. Faqat metformin uzoq muddatli qo'llanilishi kerak. Eng kamida 6 oydan 1 yilgacha qo'llanilishi kerak. Lekin hozirgi kunda hamma narsa o'sha bilganimizdek tezlikka borib taqaladi. Aynan hozirgi kunda juda mashhur bo'lib, ko'pchilik shu narsani ishlatishga qiziqayotgan preparatlardan o'sha inyektsion ozdiruvchi preparatlarda bu preparatni 2 oy ichida uni effektini ko'rishimiz mumkinligi va 2 oy ichida qo'llaganimizdan keyin tuxum hujayralarini terganimizda tuxum hujayralarining sifati nisbatan yaxshilanganligini ilmiy maqolalar isbotlab bergan. Faqat bu preparatdan keyin darrov homilador bo'lish mumkin emas. Eng kamida 6 hafta, 8 hafta tanaffus qilish tavsiya qilinadi. Chunki hozirgi kunda, mana hozir aytdim, o'tgan yili 3 ta ilmiy maqola qilingan bo'lsa, bu yili 17 ta ilmiy maqola qilingan, lekin haligacha bu doridan keyin darrov homiladorlik yuzaga kelsa, bolaga nojo'ya ta'siri qanaqa bo'lishi haqida
ya'ni uzoq muddatli nojo'ya ta'sirlari hali to'liq o'rganilmaganligi sababli hozirda bu preparatlarni ishlatgandan keyin 2 oydan keyin homilador bo'lishga tavsiya berishimiz mumkin. Ya'ni ishlatib bo'lgandan keyin 2 oy maksimal darajada saqlanib turish tavsiya qilinadi. Chunki nojo'ya ta'siri haqida to'liq informatsiyamiz yo'q. Ya'ni polikistoz haqida hozirgi kunda shu preparatni o'zini oqlaganligi, foydasi borligi haqida ko'plab ilmiy ishlar qilingan. Bu preparatni o'zi ta'sir mexanizmi ichakda tabiiy holatda mana shu bizani insulinimizni sezuvchaligini yaxshilab beradigan gormon bor. Ana shu gormonga o'xshash ta'sir ko'rsatadi bu preparatlar va ishtaha markaziga, bosh miyada ishtaha markazini bloklaganligi sababli inson masalan ko'p yeyishdan tiyiladi va bir vaqtda o'zida oshqozonda yeyilgan mahsulotni tezda ichaklarga evakuatsiyalanishi, ya'ni o'tishini sekinlashtirganligi sababli to'qlik hissini bergani hisobidan ayollarimizda ozish jarayoni yuzaga keladi va buni natijasida insulinga sezuvchalik oshgani hisobidan sifatli tuxum hujayralar olishimiz mumkinligini aytib o'tishdi. Ikkinchi mani juda ham anaqa qilgan, nima deydi, qiziqtirgan preparatlardan bittasi bu Shugasin 1 degan preparati kashf qilinibdi. Bu preparatni asosan biza patsientlarimizni eko muolajasiga kirgandan keyin genetik tekshiruvga jo'natganimizda genetik natijasida u yerda ko'plab genetik muvozanatlar buzilganligi, genetik sog'lom bo'lgan embrion javobi kelmagan bemorlarimizda bir umid uyg'otuvchi preparat haqida gapirmoqchiman. Bu preparat asosan tuxum hujayrada ayol kishini yoshi kattalashgan sari genetik buzilgan holatda hosil bo'ladigan tuxum hujayralarini oldini oluvchi xususiyatga ega bo'lgan preparat. Ya'ni ko'pincha shunaqa patsientlarimizda agar 2-3 marta eko muolajasida olingan embrionlarda genetik muammosi bo'lsa, aynan shu preparat bilan biza maksimal darajada tayyorlab, keyinchalik eko muolajasiga olishni rejalashtirishimiz mumkin. To'g'ri, hozirda bu preparatni hali tajriba anaqasida turibdi, pog'onasida turibdi, lekin 1-2 yil ichida bu ommaviy aptekaga chiqqandan keyin biza undan foydalanishimiz mumkin. Bu ham bizaga qisman bo'lsa ham umid uyg'ontiradi, chunki ba'zi holatlarda ayol kishini yoshi kattalashgandan keyin qancha marta, 2-3 marta eko qilishimizga qaramasdan genetik muammosi bo'lgani uchun biza natijaga erisha olmasligimiz mumkin. Aynan shu preparat bilan inshaalloh kelajakda buni oldini olishimiz mumkin. Lekin yana bir narsaga to'xtalib o'tmoqchiman. Yana aytilgan gaplardan bittasi, agar siz deyapti, ayol kishilar ko'pincha hozir karyera qilaman, ish bilan shug'ullanaman, keyinchalik onalikni kechiktirgan ayollarimizga kechikkan 35 yoshdan keyin emas tuxum hujayrani muzlatishi, 35 yoshdan avval tuxum hujayrani muzlatish tavsiya qilindi. Bilamiz, chunki yoshi kattalashgan sari sizda tuxumdan zaxirangiz yaxshi bo'lishiga qaramasdan, uni ichida masalan misol qilib aytadigan bo'lsak, 5 ta tuxum hujayra olinadigan bo'lsa, o'sha 5 ta tuxum hujayradan bitta ikkitasigina sog'lom holatda bo'lishi mumkin. 35 yoshdan kichik bo'lgan ayollardan 35 yoshdan katta bo'lgan ayollarda tuxumni muzlatish tekshiruvlari qilingan va bunda aynan 35 yoshdan kichik bo'lganlarda sifatli tuxum hujayra olib muzlatish imkoniyati borligi aytib o'tilgan. Ya'ni maksimal darajada agar sizni rejangizda kechiktirilgan onalikka qandaydir niyatingiz bo'lsa, hozirdan buni tuxum hujayrani eng kamida muzlatib qo'yish orqali amalga oshirishingiz kerakligi aytib o'tildi. Yordamda konspekt qilib olgandim, o'shalarga qarab chiqib aytib beryapman sizlarga. Keyin o'sha genetik tekshiruvlarni 2016-17 yillarda hammani genetik tekshiruv bilan embrionni tekshirib keyin qo'yish tavsiya qilingandi. Keyin ma'lum bir vaqtdan keyin yo'q,
hammanikini tekshirish shart emas degan ilmiy ishlar bo'ldi, lekin baribir oxir oqibatida ekoni samaradorligini oshirish uchun genetik tekshiruvlar muhimligi aytib o'tildi. Yana bitta menga juda anaqa bo'lgan, qo'l kelgan mavzulardan bittasi bu adenomioz haqida bo'ldi. Adenomiozda shu izlanish natijasida ba'zi olimlar adenomioz homilani rivojlanishiga salbiy ta'sir ko'rsatmaydi degan xulosa beradigan bo'lsa, ba'zilari yo'q, salbiy ta'sir ko'rsatadi deb xulosa berishadi va buni hammasini yig'gan holda katta ilmiy ish qilingan va bu yerda asosan adenomiozda chizib ko'rsataman, chunki hozirda juda ham ko'p bemorlar adenomioz bilan murojaat qilishadi. Men homilador bo'la olmaymanmi, qo'rquvlari bor. Aynan bunaqa bemorlarda rutin tarzda 3D UZDsini tavsiya qilinyapti. 3D UZDsida biza bachadon mushak qavati bilan endometriy qavatini orasida joylashgan biriktiruvchi, bularni ikkalasini bir-biriga chegara qiluvchi junction zona deb aytiladi. Mana shu zonada buzilishlar bormi, yo'qmi, buni baholash uchun 3D UZDga bemorlarni jo'natish kerakligi va buni holatiga ko'ra agar mana shu zonada o'zgarish bo'lsa, bu albatta mushak qavatini noto'g'ri qisqarishi natijasida endi implantatsiyalanmoqchi bo'lgan embrionni tushishiga, ya'ni kichik muddatlarda HGCsi masalan musbat chiqib turib, keyin davom etmasligiga sababchi bo'lishi mumkinligi bitta kriteriy sifatida ko'rib chiqilgan. Junction zonaga ahamiyat berishimiz kerakligi va adenomioz o'choqlari mana shu junction zonaga qanchalik yaqin bo'lsa, shunchalik adenomiozni o'sha asorati deganimizdek homilani ushlab qolish imkoniyati pasayganligini aytib o'tishdi va bunaqa holatda qanday yo'l tutishimiz kerakligi haqida ham to'liq ma'lumot berildi, ya'ni protokol tuzilgan. Bunday holatlarda albatta eng kamida gastroskop orqali kirib, agar adenomioz o'choqlari endometriyda aniqlansa, ularni kuydirish yo'li bilan bartaraf etish kerakligi, kerak bo'lsa agar endometriygacha yaqin emas, lekin shu junction zonaga yaqin bo'ladigan bo'lsa, laparoskopik yo'l orqali kirib bularni bartaraf qilish kerakligi va keyinchalik eng kamida 1 oy davomida, oldinlari biza 3 oyga hayzni to'xtatib turuvchi gormonal preparatlarni tavsiya qilardik, lekin bu galgi o'sha xulosa qilib aytilganda mana shu protseduralardan keyin, ya'ni gastroskop orqali kirib agar o'choqlar endometriy qavatiga yaqin bo'lsa, bularni bartaraf qilganimizdan keyin 1 oy davomida estrogenni pasaytiruvchi, ya'ni o'sha tuxumdonni faoliyatini bloklovchi gormonal preparatlardan foydalanib, keyinchalik muzlatilgan embrionni qo'yganimizda yaxshi natijalarga, ya'ni homilani ushlab qolish va oxirgacha yetkazib olib borish imkoniyati oshishi haqida protokol tuzilgan. Bu uchinchi bo'lgan yengillik men uchun, ya'ni protokol ko'pincha biz 3 oy beraylikmi yoki 2 oy beraylikmi, qancha berishimizni yaxshi bilmas edik. Aynan shu bo'yicha ko'rib chiqilgan va 4-chi mavzularda eng ko'p hozirgi bizani dolzarb mavzulardan bittasi bu kesir va kesish amaliyotidan keyin nishsha deb aytiladi. Mana shu kesilgan joyda hosil bo'lgan chandiqli zonada qanday o'zgarish bo'lishiga qarab hammani kesirva bo'lgan ayollarni gastroskopiyaga jo'natib buni holatini kamera orqali ko'rish kerakmi yoki gastroskopsiz ham qandaydir kriteriylari bormi degan savolga javob topildi. Bu yerda mana shu hosil bo'lgan kosaga o'xshagan nishshani burchagi, o'tkir burchakmi, chuqurligi qanaqa, mana shu burchakni hajmi qanaqa va bu yerda yig'ilayotgan suv bormi, yo'qmi, shunga qarab turib gruppalarga ayrilgan va hammani ham rutin tarzda kesirvadan keyin agar UZDda biz bu holatni ko'radigan bo'lsak, siz
gistroskopiyaga borishingiz kerak deb emas. Bu yerda matematik ozgina hisob kitoblar qilinib, mana shu burchakni albatta hisobini olgandan keyingina xirurgik jarrohlik yo'li bilan qandaydir yordam bera olamizmi, yo'qmi, qaror berish kerakligi aytib o'tilgan. Bilamiz, shu yerda agar mana shu o'tkir burchagimiz chuqurroq bo'ladigan bo'lsa va bu yerda har doim suyuqlik yig'iladigan bo'lsa, urug'langan tuxum hujayra bachadon ichiga birikishi, implantatsiya davrida bu suyuqlik buni birikishiga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. O'shaning uchun bizga murojaat qilgan bemorlarda albatta anamniz yeyotganimizda siz kesirva bo'lganmisiz, kesirvadan keyin qandaydir asoratlanganmi, isitma chiqqanmi, ichida tozalash holati, ichida qon qolib ketish holatlari bo'lganmi deb bekorga so'ramaymiz. Aynan mana shu kesirvadan keyin ikkilamchi bepushtlik holatlari kuzatilishi mumkin. Bu yerda o'sha doktorlarga taalluqli bo'lgan buni burchagi va ichida suyuqlik yig'ilishiga qarab turib gistroskopiya amaliyoti tavsiya qilindi. Yana qo'shimcha qilib aytadigan bo'lsak, PRP muolajasi u ham hozirgi kunda juda ham nima deydi, zamonaviy davolash usullariga kirib kelayotgan eng oxirgi umid tug'diruvchi davolash usuli hisoblanadi. Bunda ham tuxum PRPda tuxumdonda tuxum hujayralarini uyg'onishi, ya'ni masalan siz PRP qildingiz va undan keyin haqiqatan oldin kamroq tuxum hujayra olgan bo'lsangiz, PRPdan keyin ko'proq tuxum hujayra olish imkoniyatingiz borligi isbotlandi. Faqat olingan tuxum hujayralardan keyin sifatli embrionlar hosil bo'lib homiladorlik yuzaga kelish imkoniyatini oshirganligi haqida hali to'liq ma'lumot yo'q. Hali aytib o'tganimdek, har bitta ishlab chiqarilgan yangi narsani oxir oqibatida bizga eng nima deydi, natija bo'ladigan narsa bu juftliklarning uyiga sog'lom farzand olishi, ya'ni take healthy home baby degan gap borda inglizlarda. O'sha holatga olib borish uchun bu PRP bizga yordam beradimi, yo'qmi degan savolga hali to'liq javob olinmadi. Faqatgina aytib o'tganimdek, haqiqatdan ham PRP muolajasi, tuxumdonlarga o'tkazilgan PRP muolajasidan keyin tuxumdonda stimulyatsiyadan keyin biza ko'proq tuxum hujayra olish imkoniyati borligi isbotlandi. Shu yangiliklar, o'rgangan yengilliklarim shu. Eshrida bir qancha zallar bo'lgan va u yerda andrologiya, embriologiya, reproduktologiya, endokrinologiyaga oid bo'lgan mavzular juda ham ko'p edi. Maksimal darajada vaqtdan unumli foydalanib, hammasiga kirishga imkoniyat yo'q. O'sha eng qiziqqan, menda eng ko'p uchraydigan patsientlarimga savollariga javob ola olishim mumkin bo'lgan mavzularga albatta kirib chiqib, mana shularni o'rganib keldim. Inshaalloh shu adenomioz bo'lgan patsientlarimizda oxirgacha homiladorlikni olib borish va qo'llariga sog'lom farzand olishlariga Allohim sababchi qilsin va tuxumdon zaxirasi kam bo'lgan patsientlarimizda masalan PRP muolajasini qiladigan bo'lsak, aynan tuxum hujayrani miqdorini oshishi mumkinligini isbotlanganligi ham biz uchun yaxshi, chunki biz ba'zan aniq bilmaymiz deganimizda bemorlar bu muolajadan qildirishga masalan qarorsiz bo'lib qoladi, lekin borgan sari mana shu ilmiy ishlar ko'payganligi natijasida biz bularni xulosasini, ya'ni nima deydi, eng xulosasini olib o'zimizda, yurtimizda ishlata olishimizga imkoniyat bergani uchun Allohga shukr deyman. Shu bilan bugungi Eshri haqida yangiliklar jonli efirimni yakunlayman. Inshaalloh sizlarga foydali bo'ldi deb umid qilaman va kelajakda har doim to'xtamaslikka, o'zinglarni, tananglarni tanishga, o'z ustinglarda ishlashdan hech qachon charchamaslikka undayman. Sababi qanchalik siz o'zingizni tanisangiz, shunchalik Allohga yaqin bo'lasiz. Sababi har bitta badanimizda bo'layotgan jarayonlarni, hujayralarni ishlashini ko'rganimizda biz Allohning imzosini ko'rishimiz mumkin. Keyingi jonli efirda ko'rishguncha xayr. Bugun men bilan birga bo'lgan kuzatuvchilarim va kasbdoshlarim uchun kattakon rahmat.